Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Bugungi videoda Urganch shahri markazidan 80 metr kvadrat noturar binomiz sotib chiqdi. Mo'ljallar lokatsiyasiga kelsak, Doğrumsini Amir Temur istirohat bog'i. Doğrumsida Xalq bankining gullar do'koni, bu tomon Mirjahon Trend do'koni. Shu do'kon esa ichkariga 50 metr, 70 metr kelsangiz, shu binomiz sotib chiqdi ekan. Kelishgan holda xohlasangiz, eng afzalligi o'quv markaz qilsa bo'ladi ekan obunachilar. Zo'r yerda joylashgan. Esa insonlar bilan tintirib o'tsak, obunachilar. Yine obunachilarimiz, sotiladigan noturarimiz eldiga keldik. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda bolalar o'yingohlari, avtopark ham bor. Shaharning qoq markazi, binosi metr kvadrati falon so'mdan, xullas 5 qavatli binomiz bu tomonlar hammasi. Shuningdek, endi pastida joylashgan ekan. Umumiy kvadrat 80 metr kvadrat ekan. Foydalanib turibdi, gazi, свет i, suvi bor ekan. Xullas, Mirjahon do'konidan giriladi ekan. O'zi atigi bir 50 metr giriladi ekan. Bu tomonimizga kelsa, tozalangan ichimlik suvi foydalanib turibdi. Narigisi esa navis narxisi nonxona, narigisi mana nonxona, idikxona qilsa ham bo'ladi. Xullas, oyina bir 5 million foyda keladi yine. Hozir bu yerimiz ilik ekan, обед vaqti bo'lgan hozir, lekin idikxona, nonxona, suv filtr. Kelsa shitir shitir. Xullas, narx ham savob dedi, kelishib beramiz. Agar misol uchun дома qilaman или noturar buni kengaytiraman, qayta rekonstruksiya qilaman desang, shu noishni tushunladim, hokimning qarorlari bor ekan, kengayadi. Xullas, yana дом ni мощный дом deyib turibdi ekan qizilcha qizil. Obunachilarimiz, hamma bilamiz, Amir Temur istirohat parkni to'g'risidagi дом. Ko'rishlaringiz mumkin. Telefonlar aytaman: 88 510 30 00 601 70 70 bog'lanadi. Tayyor biznesine kelsa, tamom. O'zgartirsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz beni PlayStation qilsangiz ham, xohlasangiz kengaytirib o'quv markazi qilaman desangiz, eng asosiy bu bino o'quv markazi dummos hammasini qo'shib berib, boshqalar remont qilinsa, to'g'ridan yangi nima deymiz, dizaynerlarni bir chiroyli etib bersangiz, dum go'zal binomiz bo'ladi ekan. Xullas, o'quv markazi dummosda. Shundanda transportdan muammo yo'qdan bu yerda. Endi rayon avtobuslari ham Dehqon bozorga keladi, shuning uchun to'g'ri kelib podgruzalarni o'rganib, yana minib ketishi ham tayyor hamda salovlar ham shu yerga yaqin, choyxona, sartaroshxonalar ham shu yerga yaqin yerda joylashgan. Hisobini narx navosini kelsak, narxi xullas kelishsa, billa telefon qilaveringlar, egasi nomeri bilan bemalol bog'lanasizlar. Sizni sog'lik tomonda ko'rishguncha.